Ko'rmaganmisan? Bor yo'qol. Rahim bolangni ol. Ur, ur, ur. Pulini ber, pulini ber. Yo'qol. Rahim bolangga qarab o'ldiraman. Rahmat kattakon, keyingi to'ylarda ko'rishguncha. Ya qayerda ko'rishguncha? Qayerga ketyapsiz? Men sen bilan 1 soat kelishganman. Qancha aytding? 55 minut. 5 minutini katta xolangga aytadimi? Aytasan. Boshqa qo'shim qolmadi. She'r bo'lsa ham, masal bo'lsa ham ayt. Meni to'yim ertalab kelsa bo'ladi. Kelinni oldiga bor, kelin bir o'zi qoldi. Ha, kelin qayerga qochyapsiz? To'y ketyapman. Ha, boring. Rahmat xo'plar. Nima bu poda? Sadoqat normalniy panatkalik qilsan. Taklifnomaga sadoqat o'zing kel deb yozganmanmi? Bolalarga nima bor? Yo'qot bolalaringni. Pochcha! Ha, Kamchilik yo'qmi, yaxshimi? mana kamchilik, mana kamchilik, mana kamchilik. Yo'qot mana shuni. Pochcha esingizdan chiqmasin. Kelin kuyovni o'zim olib ketaman mashinada. O'zing normallik ketib ol. E, qanday ketaman men o'zim? Mana qanday ketaman? Mana qanday Nima ketaman? qilyapsan? Mana, mana. Nima qilyapsan? Mana. Nima qilyapsan? Yo'qot uni, yo'qot kalni. Borsan, yo'qot. Yo'qot. Tamam.